Bugun men sizga juda muhim masalani tushuntirib beraman. Avgust 2026da pensiyalarga qo'shimcha to'lovlar masalasi. Gap 300 ming so'm, 4 ming so'm yoki 7 ming so'm qo'shimcha pul haqida ketmoqda. Bu ma'lumot nafaqat hozir pensiya olayotganlar uchun, balki ota-onasi, buvisi, bobosi pensiyada bo'lgan har bir oila uchun juda muhim. Chunki bitta noto'g'ri tushuncha, bitta hujjat yetishmasligi yoki bitta ariza vaqtida berilmagani sababli odam o'ziga tegishli qo'shimcha pulni ololmay qolishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men bugun kimlar 300 ming so'm atrofida, kimlar 4 ming so'm atrofida, kimlar esa 7 ming so'mga yaqin qo'shimcha olishi mumkinligini oddiy tilda misollar bilan tushuntiraman. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar ko'p oilalarning byudjetiga bevosita ta'sir qiladi. Avvalo, bitta narsani aniq qilib olaylik. Pensiya deganda ko'pchilik faqat bir xil to'lovni tushunadi. Davlat har oy pensiya beradi, shu bilan tamom. Aslida pensiya tizimida bir nechta qism bor. Asosiy pensiya miqdori bor, ish staji va ish haqi hisobidan shakllanadigan qism bor. Ustamalar bor, nafaqalar bor, kompensatsiyalar bor. Ayrim toifadagi fuqarolar uchun alohida qo'shimchalar bor. Shuning uchun ikki odam bir xil yoshda bo'lsa ham, bir ko'proq, bir kamroq olish tabiiy. Oldin ko'pchilik pensiya oshsa, hammaning pensiyasi bir xil miqdorda oshadi deb o'ylardi. Masalan, pensiya oshdi degan xabar chiqsa, hamma demak menga ham faloncha qo'shiladi deb hisoblaydi. Lekin amalda har doim ham shunday emas. Ba'zan oshirish foizda bo'ladi. Ba'zan eng kam miqdorlarga bog'lanadi. Ba'zan faqat ayrim toifadagilarga qo'shimcha beriladi. Ba'zan esa kam pensiya oluvchilarga ko'proq yordam ko'rsatiladi. Avgust 2026 bilan bog'liq gaplarda ham eng asosiy masala shunda. Qo'shimcha pul hammaga bir xil tushmasligi mumkin. Kimdir 300 ming so'm atrofida qo'shimcha ko'radi, kimdir 7 ming so'm atrofida, kimdir esa 7 ming so'mgacha qo'shimcha olish ehtimoli bo'ladi. Bu raqamlar odatda pensiya miqdori, pensiya turi, ijtimoiy toifa, ishlagan staj, nogironlik guruhi, boquvchisini yo'qotganlik, yolg'iz keksalik holati, parvarish zarurati yoki qo'shimcha imtiyozlarga bog'liq bo'ladi. Men ekspert sifatida sizga eng avvalo shuni aytaman. Rasmiy qaror, farmon yoki tegishli tashkilotning e'lonini tekshirmasdan turib, menga albatta 7 ming qo'shilar ekan deb xulosa qilmang. Lekin o'z holatingizni oldindan tahlil qilib, hujjatlaringizni tayyorlab qo'ysangiz siz yutqazmaysiz. Chunki ko'p hollarda odam qo'shimcha to'lovga haqli bo'ladi, lekin hujjati yetishmagani, bazada ma'lumot noto'g'ri turgani yoki murojaat qilmagani sababli pulni vaqtida olmaydi. Asosiy qismi kim 300 ming, kim 570 ming, kim 70 ming so'm qo'shimcha olishi mumkin? Endi asosiy savolga o'tamiz. Kimlarga 300 ming so'm qo'shimcha tushishi mumkin? Odatda bunday qo'shimcha pensiya miqdori eng past yoki o'rtacha darajada bo'lgan, lekin alohida yuqori imtiyoz toifasiga kirmaydigan pensionerlarga tegishli bo'lishi mumkin. Masalan, oddiy yoshga doir pensiya olayotgan fuqaro bor. Ish staji yetarli, lekin ish haqi tarixda past bo'lgan. Natijada pensiyasi katta emas. Agar pensiya tizimida eng kam ta'minot darajasiga yaqinlashtirish, kompensatsiya yoki umumiy indeksatsiya bo'lsa, bunday odamga 300 ming so'm atrofida qo'shimcha chiqishi mumkin. Misol keltiraman. Deylik, Toshkent viloyatida yashaydigan 18 yoshli opa 28 yil ishlagan. Uning pensiyasi avval 1 million 600 ming so'm bo'lgan. U hech qanday alohida imtiyozli toifaga kirmaydi. Nogironlik guruhi yo'q, urush qatnashchisi yoki unga tenglashtirilgan maqomi yo'q. Agar yangi tartibda uning pensiyasi indeksatsiya qilinsa yoki eng kam daraja bilan qayta moslashtirilsa, u 2,3 ming so'm atrofida qo'shimcha olishi mumkin. Natijada pensiyasi 1 million 900 ming yoki 1 million 920 ming so'mga yaqinlashadi. Bu unchalik katta ko'rinmasligi mumkin, lekin oziq-ovqat, dori-darmon va kommunal xarajatlar uchun sezilarli yordam. Yana bir misol. Andijonda yashaydigan 72 yoshli ota oddiy yoshga doir pensiya oladi. U haydovchi bo'lib ishlagan, lekin ayrim yillari ish staji elektron bazaga to'liq tushmagan. Pensiyasi 1 million 700 ming so'm atrofida. Agar faqat umumiy oshirish bo'lsa, unga ham 300 ming so'm atrofida qo'shilishi mumkin. Lekin agar u yo'qolgan staj yillarini hujjat bilan tasdiqlasa, keyinchalik bundan ham ko'proq oshirishga erishishi mumkin. Demak, 300 ming so'm qo'shimcha oladiganlar ko'pincha oddiy pensionerlar, kamroq imtiyozga ega, lekin umumiy oshirishdan foyda ko'radigan fuqarolar bo'ladi.
Endi 62 ming so'm atrofidagi qo'shimchaga to'xtalaylik. Bu toifa odatda bir nechta omil qo'shilgan holatlarda yuzaga keladi. Masalan, pensionerning asosiy pensiyasi nisbatan past, lekin u qo'shimcha ustamaga haqli yoki nogironlik bo'yicha pensiya oladi. Yoki boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi oilada bir nechta shaxsga taalluqli. Yoki pensionerning pensiyasi avvalgi hisob-kitoblarda eng kam mezondan pastroq qolgan va yangi tartibda ko'tarilayotgan bo'lishi mumkin. Misol qilib, ikki guruh nogironligi bo'lgan pensionerni olaylik. U yoshga doir pensiya emas, nogironlik bo'yicha pensiya olishi yoki yoshga doir pensiyaga chiqqanidan keyin nogironlik bo'yicha ustamaga ega bo'lishi mumkin. Uning hozirgi umumiy oylik to'lovi 1.800.000 so'm bo'lsa, avgust 2026 da indeksatsiya, qo'shimcha ijtimoiy ustama va minimal kafolat darajasi birga ta'sir qilsa, qo'shimcha 440.000 so'm atrofida bo'lishi mumkin. Lekin bu hamma ikki guruh nogironlarga avtomatik bir xil 50.000 tushadi degani emas. Har bir holatda to'lov turi bazadagi ma'lumot va amaldagi me'yor muhim. Yana bir real hayotga yaqin vaziyat. Samarqandda yashaydigan ayol boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladi. U 2 nafar voyaga yetmagan farzandini boqmoqda. Bunday to'lovlar oiladagi a'zolar soni, bola yoshi, ta'limda o'qishi yoki o'qimasligi, boshqa daromadlar, tegishli hujjatlar bilan bog'liq bo'ladi. Agar yangilanish natijasida har bir oluvchiga yoki umumiy oilaviy pensiya hisobiga qo'shimcha belgilansa, jami qo'shimcha 47.000 so'm atrofiga chiqishi mumkin. Ayniqsa, ilgari to'lov minimal chegaraga yaqin bo'lgan bo'lsa, bunday oilalar uchun qo'shimcha sezilarli bo'ladi. 47.000 so'mga yaqin qo'shimcha olishi mumkin bo'lgan yana bir guruh bu uzoq ish stajiga ega. Lekin pensiya hisobida ayrim davrlari noto'g'ri aks etgan fuqarolar. Masalan, ayol kishi 35 yil ishlagan, lekin bolani parvarish qilgan davr, qishloq xo'jaligidagi mehnat daftarchasi. Tashkilot nomi o'zgargan yillar bazaga to'liq kiritilmagan. Agar u hujjatlarni tiklasa va pensiya qayta hisoblatilsa, umumiy oshirish bilan birga uning oylik to'lovi 40.000 so'm yoki undan ham ko'proqqa ko'tarilishi mumkin. Bu yerda asosiy sabab faqat avgustdagi oshirish emas, balki pensiyaning qayta hisoblanishi ham bo'ladi. Endi eng ko'p so'ralayotgan raqam 5.000 so'm. Kimlar bunday qo'shimcha olishi mumkin? Bunday miqdor odatda oddiy umumiy oshirishdan ko'ra ko'proq asoslar mavjud bo'lgan holatlarga xos bo'ladi. Masalan, eng past pensiya oladigan ayni paytda nogironligi bor yoki alohida ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqaro, yoki yolg'iz yashovchi, parvarishga muhtoj keksalar, yoki pensiya bilan birga alohida ustama, kompensatsiya, maxsus nafaqa olish huquqi bor shaxslar. Shuningdek, ayrim hollarda bir necha turdagi to'lovlar bir vaqtning o'zida indeksatsiya qilinganda jami qo'shimcha behis 7.000 so'mga yaqinlashadi. Misol, Qashqadaryoda yashaydigan sakin yoshli ona yolg'iz yashaydi. Farzandlari boshqa hududda yoki doimiy yordam bera olmaydi. Uning pensiyasi past, sog'lig'i sababli dori-darmonga katta xarajat qiladi. Agar u ijtimoiy himoya reyestrida to'g'ri ro'yxatda bo'lsa, pensiyasiga qo'shimcha ijtimoiy to'lovlar, kompensatsiya va oshirishlar qo'shilishi mumkin. Bitta asosdan 300.000, boshqa ustamadan 100.000, yana bir kompensatsiyadan 100.000 atrofida qo'shilsa, jami 5.000 so'mga yaqin farq paydo bo'ladi. Shuning uchun odamlar 5.000 qo'shimcha deb eshitganda, bu ko'pincha bitta oddiy foiz emas, balki bir nechta asosning jamlanmasi ekanini tushunish kerak. Yana bir misol. Il guruh nogironligi bo'lgan fuqaro bor. U doimiy parvarishga muhtoj. Uning pensiyasi yoki nafaqasi alohida me'yorlar bo'yicha hisoblanadi. Bunday shaxslarda nafaqat asosiy to'lov, balki parvarish, kompensatsiya, nogironlik guruhi bilan bog'liq ustamalar bo'lishi mumkin. Agar avgust 2026 aynan ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarga ko'proq qo'shimcha berish tartibi joriy etilsa, behis 7.000 so'mga yaqin qo'shimcha aynan shunday holatlarda yuzaga kelishi ehtimol. Lekin yana qaytaraman, buning uchun hujjatlar to'g'ri bo'lishi, nogironlik muddati o'tmagan bo'lishi, tibbiy mehnat ekspertiza ma'lumotlari bazada aks etgan bo'lishi shart. Endi muhim savol: kim xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda pensiyasi juda kam chiqayotgan, lekin uzoq yillar ishlaganini biladigan fuqarolar. Agar siz yoki ota-onangiz 30 yil, 35 yil, 40 yil ishlagan bo'lsa-yu, pensiya baribir juda past bo'lsa, demak staj, ish haqi ma'lumotlari yoki hujjatlar to'liq hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. Bunday holatda hammaniki shunaqa ekan deb o'tirish noto'g'ri.
pensiya jamg'armasi bo'limiga borib, pensiya hisobini tekshirtirish kerak. Ikkinchi guruh nogironlik guruhi bor. Lekin to'lovda bu aks etayotgan, etmayotganini bilmaydiganlar. Ayrim odamlar nogironlik guvohnomasi bor deb o'ylaydi, lekin ba'zida muddati tugagan bo'ladi yoki guruh o'zgargan, lekin pensiya hisobida yangilanmagan. Natijada qo'shimcha ustamalar olinmaydi. Shuning uchun iri guruh, Y guruh, bolalikdan nogironlik bo'lgan shaxslar, parvarishga muhtoj fuqarolar albatta ma'lumotlarni tekshirishi kerak. Uchinchi guruh o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki nafaqasi olayotgan oilalar. Farzand 15 yoshga to'lganidan keyin agar kunduzgi ta'limda o'qisa, ayrim holatlarda to'lov davom etishi mumkin. Lekin o'qish ma'lumotnomasi vaqtida topshirilmasa, to'lov to'xtab qoladi. Shu sababli avgustdagi qo'shimcha bo'ladimi yoki yo'qmi, avvalo asosiy huquq uzluksiz saqlanishi kerak. Kim xotirjam bo'lishi mumkin? Agar sizning pensiyangiz avtomatik tizim orqali to'g'ri hisoblanayotgan bo'lsa, stajingiz va ish haqi ma'lumotlaringiz ba'zida to'liq bo'lsa, har oy muntazam to'lov olayotgan bo'lsangiz, hujjatlaringizda muammo bo'lmasa, aksariyat umumiy oshirishlar avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni har bir pensioner alohida ariza yozishi shart bo'lmaydigan holatlar ko'p. Lekin bu umuman tekshirmang degan emas. Men har bir pensionerga yiliga kamida bir marta o'z pensiya hisobini ko'rib chiqishni maslahat beraman. Endi eng muhim nozikliklarga o'tamiz. Birinchi noziklik, qo'shimcha pul pensiya kartasiga tushgan summadan bilinadi. Lekin uning nimadan kelib chiqqanini ko'pchilik tushunmaydi. Masalan, odamga 420 ming so'm ko'proq pul tushdi. U demak, menga 750 ming qo'shimcha berildi deydi. Aslida bu yerda bir oy uchun qayta hisoblash, oldingi oy qarzdorlik, bankdagi texnik kechikish yoki boshqa kompensatsiya ham qo'shilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun summani ko'rib xulosa qilishdan oldin pensiya jamg'armasidan hisob varaqasi yoki izoh so'rash kerak. Ikkinchi noziklik, hamma qo'shimcha doimiy bo'lmasligi mumkin. Ayrim to'lovlar doimiy pensiya oshishi bo'ladi. Ya'ni keyingi oylarda ham saqlanadi. Ayrimlari bir martalik kompensatsiya bo'ladi. Ayrimlari faqat ma'lum shart bajarilganda beriladi. Masalan, parvarish nafaqasi parvarishga muhtojlik holati mavjud ekan davom etadi. Bola o'qishni tugatsa, o'quvchisini yo'qotganlik bo'yicha ayrim to'lovlar o'zgarishi mumkin. Nogironlik muddati tugasa, qayta ko'rikdan o'tish talab qilinadi. Shuning uchun avgustda begiz 70 ming tushdi. Endi har oy shuncha bo'ladi deb darhol hisob qilib qo'ymang. Uchinchi noziklik, ishlayotgan pensionerlar. Ko'pchilik men pensiyadaman, lekin ishlayapman, menga qo'shimcha berilmaydimi deb so'raydi. Ishlayotgan pensionerlar bo'yicha tartib har doim alohida ahamiyatga ega. Ayrim oshirishlar hamma pensionerlarga tatbiq etiladi. Ayrim qo'shimchalar esa faqat ijtimoiy ehtiyojmand yoki ishlamaydigan pensionerlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun ishlayotgan pensionerlar o'z ish beruvchisidagi mehnat shartnomasi, soliq va ijtimoiy to'lovlar, pensiya qayta hisoblash huquqini tekshirishi kerak. Ishlagan yillaringiz keyinchalik pensiyani qayta hisoblashga ta'sir qilishi mumkin. 4-noziklik, ro'yxatdagi manzil. Agar pensioner bir hududda ro'yxatda turib, boshqa joyda yashasa, to'lovlarda muammo chiqishi mumkin. Ayniqsa ijtimoiy yordam, yolg'iz keksalar reyestri, mahalla tomonidan beriladigan tavsifnoma, ehtiyojmandlik bahos kabi masalalarda haqiqiy yashash joyi va ro'yxatdagi manzil muhim bo'ladi. Shuning uchun manzil ma'lumotlarini yangilab qo'yish kerak. 5-noziklik, bank kartasi va vakolatnoma. Ba'zi keksalar o'z pensiyasini farzandi yoki qarindoshi orqali oladi. Bu normal holat, lekin vakolatnoma muddati, bank kartasi faol yoki faol emasligi, karta bloklanmaganligi, SMS xabarnoma, bankdagi limitlar tekshirilishi kerak. Ba'zi odam pensiyam tushmadi deydi. Aslida karta muddati tugagan bo'ladi. Yoki qo'shimcha pul tushgan, lekin qarindoshi yechib olganini pensioner bilmaydi. Men bunday holatlarda pensionerning o'zi yoki ishonchli farzandi bankda rasmiy ko'chirma olishini maslahat beraman. 6-noziklik, eski hujjatlar. Sovet davrida ishlaganlar, kolxoz, sovxoz, zavod, qurilish tashkilotlarida mehnat qilganlar, tashkilot tugatilgan bo'lsa, arxiv ma'lumotlari kerak bo'lishi mumkin. Mehnat daftarchasida muhr noaniq bo'lsa, ishga kirgan yoki bo'shagan sana xato yozilgan bo'lsa, bu pensiya hisobiga ta'sir qiladi. Birgina 3 yil, 4 yil staj hisobga olinmasa ham, pensiya miqdori sezilarli kamayishi mumkin. Agar siz avgustdagi qo'shimchadan ko'proq foyda ko'rmoqchi bo'lsangiz, avvalo eski stajni tiklash masalasini hal qiling. 7-noziklik, hammaniki o'shadi degan mish-mishlarga ishonmaslik. Har doim rasmiy manbani tekshiring.
ijtimoiy tarmoqlarda falon sanadan behiz etimining hammaga qo'shiladi degan gap tarqalishi mumkin. Lekin qonunchilikda odatda hammaga bir xil degan tartib kam uchraydi. Aksariyat hollarda raqamlar to'yfaga, hisob kitobga yoki minimal mezonga bog'liq bo'ladi. Men sizga shuni qat'iy aytaman. Kimdir sizga ariza yozib beraman, pulingizni oshirib beraman deb xizmat taklif qilsa, ehtiyot bo'ling. Pensiya masalalari rasmiy davlat organlari orqali hal qilinadi. Endi eng kerakli qism, siz nima qilishingiz kerak? Birinchi qadam, pensiya miqdoringizni va uning tarkibini aniqlang. Faqat kartaga tushgan pulni emas. Aynan pensiya hisobining ichki tarkibini biling. Ya'ni asosiy pensiya qancha, ustama bormi, kompensatsiya bormi, qo'shimcha to'lov bormi, nogironlik yoki boshqa imtiyoz hisobga olinganmi? Buning uchun yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, myPoKoKub.uz orqali yoki tegishli elektron xizmatlar orqali ayrim ma'lumotlarni tekshirish imkoniyati bo'lishi mumkin. Ikkinchi qadam, hujjatlarni tayyorlang. Sizga odatda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, ish haqi to'g'risidagi arxiv ma'lumotnomalari, nogironlik bo'lsa tibbiy mehnat ekspertiza hujjatlari. O'quvchisini yo'qotganlik bo'lsa o'lim guvohnomasi va qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, farzand o'qiyotgan bo'lsa ta'lim muassasasidan ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Agar yolg'iz keksalik yoki ijtimoiy himoyaga muhtojlik masalasi bo'lsa, mahalla hokim yordamchisi, ijtimoiy xodim orqali reyestrdagi holatingizni tekshiring. Uchinchi qadam, ariza matnini to'g'ri yozing. Arizada hissiyot emas, aniq talab bo'lishi kerak. Masalan, mening pensiya hisob kitobimni qayta ko'rib chiqishingizni, ish stajim va ish haqi ma'lumotlarim to'liq inobatga olinmaganini tekshirishingizni so'rayman. Agar qo'shimcha imtiyoz bo'lsa, nogironlik holatim bo'yicha tegishli ustama pensiya hisobimga qo'shilmaganini tekshirishingizni so'rayman. Agar o'quvchisini yo'qotganligi bo'lsa, farzandim kunduzgi ta'limda o'qishini tasdiqlovchi ma'lumotnoma asosida to'lovni davom ettirish va qayta hisoblashni so'rayman. Arizani 2 nusxada topshiring. Bittasiga qabul qilingan sanani qo'ydirib oling yoki elektron murojaat raqamini saqlang. 4-qadam, bank ko'chirmasini olib boring. Agar siz menga qo'shimcha tushmadi yoki kam tushdi deb hisoblasangiz, oxirgi 3-6 oy uchun bank ko'chirmasini oling. Ba'zan pensiya tushgan, lekin boshqa ushlab qolish, kredit, aliment, karta xizmati yoki boshqa to'lovlar sabab pensioner qo'lida kamroq pul qolgan bo'ladi. Bank ko'chirmasi sizga haqiqiy tushumlarni ko'rsatadi. 5-qadam, muddatlarga e'tibor bering. Nogironlik qayta ko'rgi muddati, o'qish ma'lumotnomasi muddati, vakolatnoma muddati, bank kartasi muddati tugab qolmasin. Chunki to'lovlar ko'pincha aynan muddat o'tganidan keyin to'xtaydi. Keyin qayta tiklashga vaqt ketadi. Ba'zan ortiqcha asab, navbat, hujjatbozlik bo'ladi. Hozirdan bir daftar tuting yoki telefonga yozib qo'ying. Qaysi hujjat qachon yangilanadi? 6-qadam, agar javobdan norozi bo'lsangiz, yuqori tashkilotga murojaat qiling. Avval tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga yozma murojaat qiling. Javob sizni qoniqtirmasa, viloyat boshqarmasiga, undan keyin tegishli respublika darajasidagi idoraga murojaat qilish mumkin. Murojaatda shunchaki menga kam beryapsizlar demang. Aniq yozing. Qaysi yillar staj hisoblanmagan, qaysi hujjat ilova qilingan, qaysi ustama qo'shilmagan deb o'ylaysiz. Qaysi davr uchun qayta hisoblashni so'rayapsiz. 7-qadam, qarindoshlar ham mas'ul bo'lsin. Ko'p keksalar telefon, elektron xizmat, hujjat yig'ish, arxivga borish masalalarida qiynaladi. Agar sizning ota-onangiz yoki buvinggiz pensiyada bo'lsa, o'zi hal qiladi deb tashlab qo'ymang. Ularning pensiya hujjatlarini bir marta tekshirib bering. Bir oilada bitta farzand shu ishni qilib bersa, keksa odam har oy 100 minglab so'm qo'shimcha olish imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin. Demak, avgust 2026da pensiyaga qo'shimcha masalasida eng muhim narsa shuki, 700 ming, 470 ming yoki 270 ming so'm hammaga bir xil beriladigan oddiy raqam sifatida tushunilmasligi kerak. Bu miqdorlar pensionerning toifasi, pensiya turi, staji, nogironlik holati, ijtimoiy himoya maqomi, hujjatlari va qayta hisoblash asoslariga bog'liq bo'lishi mumkin. Oddiy yoshga doir pensiya oluvchilar ko'proq 300 ming so'm atrofidagi oshirishni ko'rishi mumkin. Qo'shimcha ustama yoki ijtimoiy asoslari borlar 470 ming so'm atrofida foyda ko'rishi mumkin. Alohida himoyaga muhtoj bir nechta asos bo'yicha to'lov oladigan fuqarolarda esa 570 ming so'mga yaqin qo'shimcha yuzaga kelishi mumkin. Men sizga maslahat beraman.
Hozirdan pensiya hisobingizni tekshiring. Hujjatlaringizni tartibga keltiring. Staj va ish haqi ma'lumotlarini aniqlang. Nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha hujjatlarni yangilang. Bank kartangiz va vakolatnomangizni nazorat qiling. Shunda qo'shimcha to'lov bo'lganda siz tayyor turasiz va o'zingizga tegishli pulni yo'qotmaysiz. Agar sizda savol bo'lsa, izohlarda yozing. Yoshingiz, pensiya turi, taxminiy pensiyasi miqdori va qaysi masalada shubhangiz borligini yozsangiz, men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan holatlarni alohida tushuntirib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni ota-onangizga, qarindoshlaringizga, pensiya olayotgan tanishlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot kimningdir har oy oladigan pulga bevosita ta'sir qilishi mumkin.